Assalomu alaykum, akalar. Mana, Xudo xohlasa, ishlarimiz tayyor bo'ldi. Mana bu ikkita мокрый ertaga Sirdaryoga chiqib ketadi. Mana bu ikkita ko'kimiz bugun Toshkent Begovatga yuklanyapti, Xudo xohlasa. Mana mashinalarimiz keldi, qarab turibdi. Yuklab chiqaryapmiz. Kimga shunday nasoslar kerak bo'lsa, описание ga nomerlar yozib o'tamiz, telefon qilaverasizlar. Bizga hali negativ yozib turganlar ham tushyapti, ularga ham kattakon rahmat deb qo'yamiz. Negativ, negativni ham uddalagan yozadimi? Ularga ham kattakon rahmat. Shu orqali ham videomiz ancha tarqalishiga yordam berishyapti. Kimga shunday narsalar kerak bo'lsa, описание ga nomerlar qo'yib o'tamiz. Mana trubalarimiz ham yetib kelgan, trubalarga qo'shib chiqaryapmiz. Mana bunisi 50 metr. Bu Toshkent Begovatga ketyapti. Bunisi ertaga Sardobaga chiqib ketadi. Sirdaryo Sardobaga. Xudo xohlasa. Xudo chiqmasa, ertaga обед dan keyin съёмка sini qilib tashlab beramiz chiqib ketishini. Suv chiqishlarigacha tashlab beramiz sizlarga. Tashlab o'tamiz. Kimga shunday narsalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, uyalmasdan. Layk bosishni unutmanglar, akalar. Hammalaringga rahmat.